Assalomu alaykum barchaga. Bugun yangi vlogga yuz kelibsizlar. Bugun sizlar bilan qarshida Jo'hor Hamidjonov. Bugun yangi vlogimiz boshlaymiz. Bugun sizlar bilan birga agarda oldingi videolarimni ko'rgan bo'lsangizlar, shunchaki vlog degan bitta videom bor edi. Ana o'sha videoda mana shu joyga chiqqan edi. Hozir ham sizlar bilan birga xuddi ana o'sha joyga chiqamiz. Bugun 16-iyun. Albatta bilgan bo'lsangizlar, 15-iyunda ya'ni ko'p joyda restoran, kafelar, ya'ni sariq va yashil hududlar ochildi. Shu munosabati bilan biz ham unda aylanish keldik. 3-4 oy oldingi, ya'ni adashmasam, mart oyida o'sha video olgan edik. Agar ko'rmagan bo'lsangizlar, albatta ko'zingizga tavsiya beraman. Juda ham ajoyib chiqqan video. Gap bo'lishi mumkin. Sizga kastasi bilan juda ham yaxshi bo'lasiz. Ko'rganlarda. Yonimda ukam bilan. Bugun ukam bilan birga qanaqa narsa yemayapmiz. Mana shu baylani yon o'tput. Hozir bittiga o'tputlarni yeb reaksiya beramiz, ya'ni qaytarajida shirdik. Mana qara reaksiya beramiz. Tikka reaksiya beramiz. Ko'p turgan edi mana chiqdi. Hozir anasi ko'p turgan edi mana yetib qo'yib. Mana yetib qo'yib qoldi ukam. Bu hozir kastvasi yaxshi deb o'ylayman. Chunki boshqa telefonda zaps ketyapti hozir. Ko'rib turibsizlar. Oldingi safar mart oyida chiqqan edi, adashmasam mart oylarining oxirida chiqqan bo'lsak, u paytda sal bulut sovuqroq edi. Hozir sal kechasi sovuqyapti, ya'ni yozligini qilmayapti kechqurun ham. Kechasi 40 daraja issiq bo'lyapti. Ha. Shuning uchun mana hozir adashga chiqdik. Qo'yishdi deya bo'lsam, bu yerda ko'rib to'yib ketgan bo'lsangiz ham kerak, ya'ni Toshkent shahrida Toshkent viloyatida turadiganlar albatta chorva, bunaqa bochka, bunaqa shunaqa joylarga chiqasizlar, ya'ni bu aniq. Shunaqa qilib mana ukam keldi. Oldingi safar videomizda ukam chiqmagan edi, lekin bugun zo'rlatib bo'lsa ham olib chiqdik bugun. Zo'rlatib? Ha, zo'r aylantirishga olib chiqdik. Chiqsang-na, chiqmasang ham chiqasan deb olib chiqdik. Qiziq. Uy. Nimadir zirladi? Ustal ilon. Nimadir zirladi? Ustal ilon. Yo'q. Yo'qki, rostdan ustal ilon. Qani qatti zirladi? Yo'q. A, orqasi dumida anaqa shaqillog'i bo'ladi-ya o'sha ilon. Ovozi shunaqa chiqaradi. Yo'q. Shaqillog'i ilon bo'lsa nima qilsa? Ana dumida shaqil degan narsasi bo'ladi-yu. Shaqillog'i ilonni o'tib yeyishadi. Mana bu tepada ilon bor ekan. Ozini eshitgan bo'lsa hozir pish qildi-yu. Yo'q, aka. Chayni qo'yman. Qo'rqadigan narsa. Ilondan juda qattiq qo'rqaman. Juda ko'p mani yaqin do'stlarim, birodarlarim juda ham yaxshi bilishadi ilondan qo'rqishimni. Qanaqadir g'alati bo'lar ekan uni. Ekranga qarab gapirsang-mi, kameraga qaramasdan gapirsang. O'zingga o'zing gapirayotgan deb o'ylaysan. Qidirib topdim o'sha ana latelib qo'ygan daraxtni. Oldingi safar ham xuddi ana shu joyga chiqqan edik. Mana
etti. Mana yana latta. Xamyonni matrax tushishga. Mana. Vay! Shuni ko'rishchilar o'sha yerdan chiqib keldimmi? Ha, latta. Vay! Biz o'sha kuni mashinaga chiqqan. O'tgan o'tmasdagi kiyimlarim qolib yirtilgan. Sizlarga yana qo'shimcha xush xabarim bor. Albatta, nasib qilsa bundan keyingi videolarimiz sekin-sekin Turkiya Respublikasiga borib olamiz. Va o'shdan davom etib ketamiz. Vlogda olishimizni albatta yanada qiziqarli, ya'ni niyatlar bor, planlarimiz bor. Yaxshi videolar olib, sizlarga yanada kayfiyatlarni ko'taruvchi vloglar qilishga harakat qilaman. Va nasib qilsa bora olsak Turkiyaga sekin-sekin davom ettiramiz. Boya sizlarga boshqa joyni ko'rsatmoqchi edim. Piramida tomonga chiqdik. Piramidadan ham o'tib ketdik. O'sha tomonda, ya'ni kafega kirdik. Kafe lekin hali ochilmabdi. Shuning uchun keyin yana qaytib bu yoqqa keldik, bochka tomonga va keyin bochkadan ovqatlandik. Va yana aylanib, mana shu joyga keldik. Sizlarga boya bundan ham dahshat joylarni ko'rsatmoqchi edim. Albatta, bu oy oxirida yana bitta video qilish planim bor, albatta chorvaga chiqib. Xudo xohlasa, albatta kunlar yaxshi o'tursa, karantinlar yaxshi o'tib tursa va yana sizlarga tog'ga chiqib video qilish planim bor, xudo xohlasa albatta. Hozir ukam bilan chiqdik. Keyingi safar ukam tog'ga chiqarmi-ki, buni birga sizdan so'rab ko'ramiz. Keyingi safar tog'ga chiqasizmi? Mana Slansiyada kelsam chiqaman, chunki uzradi Slansiyada. Slansiyada chiqibdilar. Ana! Bu joyni kesib tashlaganmiz. Oldin biz ukam bilan har doim tog'ga chiqardik. Ya'ni yilda bir marta tog'ga chiqardik, lekin mana bu YouTube tog'iga. Oromgohlarga faqatgina o'sha oromgohga chiqardik. Oram bo'lgan go'l. Har yili iyul lisada, ya'ni 3 oylik ta'tilda maktabda o'qib yurgan paytlarimizda yillarsida har doim lagerga chiqardik. Juda ham qiziq bo'lardi lager. Ukam bilan chiqardik. Bir kun ukam chiqardik. U joyini bir kun ukam shu men bir kun akish qo'yibdi. Shunaqa chiqardik. Keyin har mana shu qish oyida bizda anaqa bo'lardi. Nimada yangi yil arafasiga bilsanglar ta'tildan berishardi maktabdan. Ana o'sha adashmasam 10-mi 15-chi yanvargachami dam berishardi. Ana o'shanda yangi yil o'tkazib 2-chi 3-chi yanvar kuni har doim videoga olib sanatoriyaga dam olgani chiqardik. Ha, dam olgani bo'ldi. Juda ham ya'ni tog'da juda ham qiziq davlarimiz o'tgan. Tog'larda hamda qorlarda qolib ketgan paytlarimiz, qorlar yog'ib, yo'llar yopilib qolgan paytlarimiz haligacha eslaymiz. Qor yegan kunlarimiz bo'lgan. Ishimiz davom etgan shunaqa ajoyib kunlar o'tgan. Shuning uchun har doim tog'ga chiqib turamiz asosan, ya'ni shaharda, ya'ni aylangandan ko'ra men ko'pincha mana shu tog'ga chiqib aylanishni afzal deb bilaman. Shuning uchun har doim tog'ga chiqqanimizda o'sha paytlarni eslab o'tamiz. O'sha paytlarda qanaqa kunlar bo'lgan, nimalar o'tgan, qayerda aylanganmiz, qayerda nimalar qilganmiz. Hozir biz tog'ning eng cho'qqi qismiga chiqmoqdamiz. Iceberg. Darajada shovqin bo'lishi mumkin, buni biz montaj davomida bilamiz. Hozir endi sekin pastga tushib qaytamiz, chunki juda ham shamol kuchayib ketdi boyagidan nisbatan. Mana bitta olinglar. Va mikrofonimiz ham olmagan edi, ya'ni bu shamolga qarshi mikrofon juda ham katta yordam beradi. Va shuning uchun biz hozir to'g'ri telefonni olsa sarg'im ketdik. Stoyina
Qara bo'zi. Yer. Isming nima san? E, o'z yig'ilish yig'ilib mana shu yerda. Mana tor ketasan. Oldin chani qada chiqarardi lagerdachi. Anda tog'ga tepasiga chiqarganda. Mana bilsinlar da, aka. Bizda oqtosh bor. Oqtosh ichib ketgan paytimizda da. Tun patriot ketamiz edi. Tepaga chiqarardi. Yo'q, ketamiz. Yo'limiz ham mana shuni qarilaydi. Ishtasmi ilonni? Mana shu ustali ilonni. O'lasan. Mana sharib. Yo, shu narsa. Ustali ilon. Ustali. Shunaqa tog'ning tepasiga chiqqanimizda-chi, pastga tushayotgandi. Ana dumalab esizdami? Ana daraxtlar ushlab tushardi deb qo'larimiz sinab ketardi. Esizdami aka anaqa? Ana sanatoriyaga chiqqanmiz-ayu. O'shanda men yiqilib tushgan esizdami? Mana bu chandig'im bormi? Mana chandig'im. O'shanda bo'lgan esizdami? Yo'q. Qalber esimda-da tepada chiroyli uy bo'lganda aka. Ha, bo'lardi bilasan. Eng tepasi bitta dona. Bitta chiroyli uy bo'lardi. Shaqa qiziq chiqqanmiz-da. Uni tushayotgan paytda yugurib ketib qolgan bo'lsa ham dumalab yerga to'g'ri tushgan. Oyoqlarini shunga, oyoqlarining chandig'i bor, belimni qolib ketgan. Chiroyli mistir aniq qo'ydi. Bo'lardi-yu, mistir chiroyli qildi. Qo'yar, bitta sizlab ketgan. O'shdanchi, o'sha tog'dancha anaqa, menda odamlar ertalab soat 4-5 da chiqib anaqa ko'rishardi. Oyimi? Yo'q, ertalab quyosh chiqishini ko'rishardi. Bizda u payt uxlab yotgan bo'lardi. Bittik. Adarga. Tiyizi mana o'tirib yo. Qayqa? Ha? Qiyam. Qanaqa? Ha. Oq qora qiyam.